Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimizning ashaddiy obunachilari. Bugun hafta kunimizga dushanba, 2026-yil 26-yanvar sanasida qo'ylarimizni videosyomka qilyapmiz. Xo'p, sizlarga mana bu yerda 5 dona pog'oz Qirg'iziston sog'liqlaridan ko'rsatyapmiz. Ular 3 oylik, 2 oylik bo'g'oz, tishlari 6 tishdan 8 tishgacha 2 tishlari ham bor. Narxlari ularni 6,5 million so'mdan Toshkentga dostavka qilib beramiz. Tanlab olishga 7 million so'mdan. Xo'p, optimga 6 million 300 ming so'mdan oxir taqalgani Toshkentgacha dostavka qilib beramiz. Undan yog'ini kelishamiz. Mana bu qo'ramizda ham 5 dona bor. Ular ham bo'g'oz, hammasi 4 tish, 8 tishgacha tish to'kkani yo'q. Bularning narxi 6,5 million so'mdan, tanlab olishga 7 million so'mdan Toshkentgacha dostavka bizni bo'ynimizga. Oxirgi taqalgan narxi ular ham 6 million 300 ming so'mdan Toshkentgacha dostavka qilib beramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Hop, bu yerda qo'chqonlarimiz bor. Qo'chqonlarimiz eshakka chiqyapti, tish buzyapti. Bo'ylari 85 plyusda hammalari yemini yeb turgan, kilolariga 75 kilo plyus minusda. Mana bu qo'rada ham xuddi shular bilan bir partiya 85 plyusda bo'ylari, kilolari 80 kilo, 75 kilo plyusda bular, sal yirikroqlari. Ularni ham shu 11 tasini bitta olaman deganga 6 million so'mdan Toshkentgacha dostavka qilib beramiz, oxirgi taqalgan narxi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bu tarafda mana pul yengilroq, sal arzonroq, kichikroqlari bor. Ularning narxlari 5,5 million so'mdan taqalgani Toshkentgacha dostavkasi bizni bo'ynimizga, ularni undan u yoqqa kelishamiz. Xo'p, mana bu qo'ramizda ham bor. 5,5 million so'mdan deymiz, 5 million 300 ming so'mdan Toshkentgacha dostavka bizni bo'ynimizga, oxir taqalgan narx. Mana bu yerda bir dona qo'chqorimiz bor, bir dona sovlig'imiz bor. Ularda bu sovlig'imiz bilan qo'chqorimiz bir-biriga xil. Ikkalasini Toshkentgacha 5,5 million so'mdan dostavka qilib beramiz. Qo'chqorimiz hali qo'zi, sovlig'imiz 2 tish bo'g'oz. Mana bu yerda ham qo'chqorlarimiz bor. Jonivorlar. 5,5 million so'mdan Toshkentgacha dostavka qilib beramiz. Undan u yoqqa kelishamiz. Mana bu qo'chqorlarimiz ham 5,5 million so'mdan Toshkentgacha dostavka bizni bo'ynimizga. Undan u yog'ini kelishamiz. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar.